Assalomu alaykum, akiki katta ishqibozlar, xonadonlar, uydagilar, bollar hamma yaxshimi? Allohimga hamd sanolar, shukronlar bo'lsin. Kecha o'g'illar kishi chujuq olib kelgan edi. Cho'layini bitta-bitta ko'rsataman. Mana shuda shogirdam olib kelganlari ham bor. Tukka xonam olib keldi, kishini kattalari mobodo ichidan chiqib qolsa, maniki deb kelib pulini berib olib ketaverasizlar. Yaxshi. Eronni yangi qurollar aka maniki deyishdi, olib ketishdi, xursand bo'ldim. Toji kaptar bordi. Kani modomniki, tukka xon o'zimizniki aka, Qo'qondanman dedi. Keling, olib ketavering dedi, xursand bo'ldim. Mana shu bitta kattalardan olib bozordan olib chiqaryapman. Kimlardir shu buni qo'shlagan olib sotyapti. Men olyapman, xursand bo'lib egalar olib ketgan. Yana olib qo'yib yuboryapman dedi, mana shunga xursand. Yana hozir Alloh alam nechtaligini bilmayman, mana hozir ko'rsataman. Shular ichidan ham bironta chiqib qolsa, darrov mana ketsalaring, bundan kelgancha kelib olib ketaverasizlar. Kishmish. Paypon qiyib bo'lgan ekan kimdir. Buni bunaqa qiymaydi. O'sha bergan odam metdan uchidan qiyib qo'yadi mana bunaqa uchidan qiyadi. Mana bu qiymaydi katta. Ba'da qiysa tuxumni sindirib qo'yadi tuxumga kirganda. Bek kaptar bo'z ekan. Mana bitta qiyam. Buni lobotchi metda qiysiz chalimi bemalol yuradi. Ha, eshitib turganmiz, olib kelgan aka, net qiymaydi, tuxumini sindirib qo'yadi tuxumga kirsa. Bir. Yo'qotganlar bo'lsa chiqaversin. Bir. Yo, zo'q to'g'loq. Yulug'dan chiqyapti ekan zo'q to'g'i, yulug'dan chiqyapti ekan. 3 tadanmi, 2 tadan bor ekan hali. O'q-o. Yulug'dan chiqyapti. 2. Ama egalari xursand bo'ldi mana. Kukçan topdilar, Abdulaziz ekan, Odilxonniki berdim. Tuki garad o'libdi, tuki onniki ekan, og'on bog'liydiki ekan, Sulaymondan kelib olib ketishdi. Peshara yo'lidan kelib olib ketishdi. Shunaqa kattalar Yepandan ham kelib olib ketishdi kerak bo'lsa, Yepandan. Nimaki, men olib kelib bozordan olib kelib tashlagan kattalarni ko'rib, o'zini kattari taniydi lub kattalar o'zi. Aka biziki edi kattalar. Mana Eron kallasi qizil kecha yangi qurg'onlar aka, mani kattalarimki ben yo'qotgandi, Marg'ulondan olib kelgandi, pari bordi buni deyishdi. Qaysi kaptalaringiz ichida desam, ne topilmadi. Buni desam, ha, shu dula bo'ldi aka, mana deb qo'llariga tutkizdi. Aka o'zlari kaptalar bo'lganda, de ko'rib turib, "Bola mani kaptarim" deyishadi. Men o'zim buni desam, ha, deyishdi. Men aka deb berib yubordim. O'sha yerdan kelib turlar aka, egalari bo'lsa, men roziman deb berib yubordim, gap yo'q. Akalar kuy modi. Shubati. Moda ekan. Bala balasi. Bitta balasi bormikan? Yo'q, bala balasi yo'q shekilli. Moda akalar, chubati. Agar mobodo birontalar yo'qotgan bo'lsangiz, kelasizlar. 3ta. Bitta-bitta olyapman, o'sha hali katta ro'zdan ko'rib, sekin shoshilmay, mana so'ng Rossiyada turib, Halimjon ham ish ham qilar ekan. Ham kattalar bitta-bitta o'tkazgan vaqt turibdi, mana hozir 5-inchi atayapsiz, 7-inchi bori modamida narmi deb so'raydi. Moda desam, bo'lib chiqaveringiz. Karamkokini solib chiqaveraman. Rossiyada turgan, hamma shaharda turganlar bitta-bitta ko'rar ekan kattalarni. Endi qanaqa ekan? Mallahakka tuxum bor ekan ko'chada. Ko'chada tuxum bor ekan. Buni nari ham bo'lsa kerak menimcha. 4ta. Endi bag'a qani xo'p. Makiniski. Ayog'ida qora kalsochasi bor ekan. Oqlisi ekan, oqlisi. Kalsochasi bor ekan, uni lap sapochka ekan. 5ta. Bu oqlisi Buxorolarda bo'ladi bu kattalar. Setaradan chiqib, qiyiqdan chiqyapti ekan. Buxorolarda bo'ladi, Buxoroni kattalari ekan. Menimcha kimdir Buxorodan olib kelgan bo'lsa, oqlarni adashib yo'qotib qo'ygan bo'lsa chiqaversin mana. 6ta. Buxoroni kattalarida bu. 6ta. 6ta bo'lsa buni nima ekan? Kuk dum ekan. Buni kuk ekan. Nar modaligini atalmaymiz. Bir dona tomog'imda edi qorasi bor ekan. Endi hali o'zlaring kelib bizni kattalar desalaring roziman olib ketaveringlar. 7ta. Bugun mazza qochgancha bozorga chiqolmadim. Gulbodomni kimdir? Ha, gulbodom aka, gilamni seti borman. Mana shu gilamni seti borsa keyin deylar. Hozir o'ynasa qanoti qon bo'lib qotib qoladi shu bilan.
Mana, bunisi yetib boribdi. Hop, 7 taga 8 ta. 8 ta. Halimjon ishni ham qilaverik, kaptarni ham ko'raverik. Rossiyada turib tekshirar ekan. Hop, oqlisi. Bu ham naraka omonlikim, oqlisi. 8 taga 3 4 8 9 ta. Oqlisi. 9 taga endi qonunni solamiz. Gulbodom. O maşallah gulbodom. 10 ta. Yo, vashi dahshat ekan uni. Oho, qanotasini ketdi bu janavardi. 11 ta. Vay be yo. Bu qanot bilan uchib kelganiga rahmat, kaptardi. 11 ta. Ova, vada dahshat ekan. Tirik ekan, chilik chiyir ekan. 11 ta. U qaray ko't jasadni ko'tarilgan. Qani baqa o'tiringlar sizlar. Sizlar baqa o'tiringlar, turmasin bor. Ana. Ana uni qarang. Qafasni yeganlar bo'ldi bu. Ana uni qarang, ko'tarilgan. 11 ta. Endi ikkita bakiniskilar. Bakiniskilar. Hop. Modası. Yo, nari ekan bu. Bu nari. Buni modası. Joylar kecha olib kelishgandi, biz ham kecha nima olib qolganmiz, chatchab qolganmiz, olmadim, mana endi olyapman mana. Jupa ekan ki u. 12 ta, 13 ta kaptar berishibdi. Kishi kasb-ukonlariga, umrlariga, rizqlariga Alloh baraka bersin. Nima niyat qilsam, Alloh taolo niyatlariga yetsin. Tutgan ro'zalarimiz Alloh dargohida qabilsin, gunohlarimiz Alloh mag'firat aylasin. Shunaqa videolarimni ko'rib xursand bo'lib turgan akalarimizga hamma omadini bersin. Allohu akbar. Akalar mobodo yo'qotganlar bo'lsa, yangi chorsi jo'matchi, Norin qazi mahalla 91lik 150lik 81 84 nomerim kelib bizniki shu kaptarlar desalaring, men rozi bo'lib ketaveringlar. Videolar mo'minoloq bitta obuna bo'lib, ey rahmat deb qo'yaveringlar. Ne ko'tar turing ustun aka. Bismillah. Bodom chinnisi juda ko'pdi ekan, lekin. Dahshat ekan, oqlisi ham, eski oqlisi yig'ilgan ekan, urilmagan oqlisi ekan mana bu. Bu Buxoriskiy oqlardan ekan. Makillari ham zo'r ekan. Endi bular hozirsiki yangi katta olsa 8 ekan olib o'rgatsa, bular o'rganadi. Chushoyda bular. O'zini eskilansa o'rganmaydi. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.